Assalomu alaykum, efirda Nodir arxitektor. Bugungi mavzuyimiz esa uyni hududlarga taqsimlash bo'ladi. Uyni hududlarga taqsimlashda qanaqa prinsiplarga amal qilinadi? Birinchi navbatda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Har bitta planirovkani ko'rganingizda asosan boshqa uylarni internetda kuzatib borayotgan uylarni qaraganda planirovka xato yoki yaxshiligini bilish uchun bitta narsa borki, bu joylashgan planirovkani o'rganib chiqish. Ya'ni qanaqa? Birinchi tushunchani yaratib olinadi. Mana bitta zonalarga ajratilgan bitta planirovka bor. O'zi odatda mebellar bilan joylashtirilgan ko'rinishda ham bo'lishi mumkin. Bitta ko'rsatilgan zonalar mana dam olish zonasi, ovqatlanish zonasi, mana bitta oshxona, mana bitta shaxta tashlab ketilgan. Mana bitta shkaf. Bitta xonadan nom yozilmagan. Bu yoqda mana ночной часть помещения, tungi dam olish joyi shunaqa degan ma'noda berilyapti. Bu yerda krovat bor, tualetni stolik, zona oddix, zona общения, обедни zona. Birinchi narsa, birinchi kelgan odam mana bitta eshikdan mana kirish joyi ko'rsatilgan, bunda kirib keladi. Bu insonni yoshi, faoliyati nimadan kelib chiqqanidan qat'iy nazar, odatda qo'lni yuvish kerak. Qo'lni yuvish uchun hozirgi kunda muhim tog' saqlashib boryapti, ayniqsa karantindan keyin odamlar ancha jiddiy qaragan bo'ldi bu narsaga. Shu narsani birinchi qo'lni yuvadigan joy joylashtirsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Undan tashqari mana uyga kirgandan keyin odamni harakatlanish yo'lagini mundoq tasavvuran chizib chiqishimiz kerak. Birinchi keldi, uyga keldi odam. Kelgandan keyin mana bitta shkaf bor. Kiyimini masalan qish kunda kiyimini yechdi, ilib qo'ydi shkafga, keyin endi qo'lini yuvish uchun o'tishi mumkin. Bu yerda agar prinsipial jihatdan qaraganda endi bu yoqda oshxona zonasida balki joylashtirish, qo'l yuvish uchun jo'mrak joylashtirish balki to'g'ri bo'lardi. Balki bu yoq tarafga mana bitta tualetni stolik degan joyga borib balki qo'lni yuvsa u ham bo'lishi mumkin. Endi tipovoy proyekt bo'lganiga xos umumiy tushunchalarni ko'rib chiqamiz. Umuman zonalarga taqsimlashda shu narsani inobatga olish kerak. Uyga kelgan odam uyda kim ko'proq vaqt o'tkazadi? Masalan, ko'pincha uy bekalari uyda vaqtini o'tkazgani uchun ularga sharoitlarni to'g'ri qilib berish kerak. Quyosh tushishini asosan oshxonada o'tgani uchun vaqtlari quyosh to'g'ri tushadigan zonaga qo'ygan yaxshi oshxonani va hokazo. Tamomlagan zona lojiya bo'ladimi yoki erkermi, umuman shu narsalarni hisobga olish kerak. Umuman zonalarga ajratishda turli xil usullar bor. Masalan, umumiy devorlar, asosiy o'rab turgan devorlarga tegmasdan turib, odatda interyer dizaynda mana bitta перегородка, o'rtadagi devorlarni, bu yuk ko'taruvchi bo'lmaydi, baland binolarda ham bu narsa bor. Shu anaqalarni, bu devorlarni olish mumkin, konstruktiv devor bo'lmagani uchun o'rnini almashtirib, buni umuman boshqacha holatda biza planni shakllantirishimizga, chizib ko'rishimizga mumkin bo'ladi. Ya'ni balki mana bitta tualetni stolikka balki buyoqroqga olish mumkin, boshqa va hokazo joylarni almashtirib, mana bu umumiy konstruksiyaga tegmasdan turib buni taqsimlash mumkin. Umuman masalan umumiy suhbatlashgan zona bilan mana bitta ofisni dars qiladigan bolalar xonasi bo'lsa shu zonani ham umuman bitta devor bilan emas, balki qanaqadir element bilan, ya'ni shkafcha bo'ladimi, boshqacha mana manaqa oradagi stellajga o'xshagan narsa bilan ham ajratsa bo'ladi. Bu narsani ham o'ylab ko'rish mumkin. Yani mana bitta dam olgan zona, mana bitta dars zona. Balki bu yoqda kitoblarni to'ldirish mumkin, bu yoqda dars o'qiyotgan yoki shug'ullanayotgan odamga xalaqit qilmaydi. Shu narsani ham o'ylab ko'rish mumkin.
Ana bir adı ki muhtaç ratış, ma bunu mu yapana basa televizör koyuyor. Ana ma bitti iş gibi lan. Ajratib qo'yish mumkin. Asosan bu Yevropalarda shunaqa ko'rinish ommalashgan, chunki Yevropalardagi ovqat tayyorlashda qovurma emas, balki shu yarim tayyor mahsulotlar ko'p iste'mol qilinadi deyiladi. Shuning uchun ham balki ularga to'g'ri keladi. Lekin mana mana shu yerda bitta to'siq devor bo'lsa yana yopiladigan tegidagi relsli bo'lsa surib yopib qo'yilgan yoki eshikli bo'lsa, bu yerda ovqat qotgan odam baribir qovurganda narsa qilganda butun uy bo'ylab tarqalib ketmaydi havoda. Ventilyatsion kanallar balki yordam beradi, lekin hid tarqalib ketmaslik uchun yopib bo'lgani yaxshi. Ajratishda balki mana mana shunaqa ko'rinishdagi oyna bilan ham ajratish mumkin. Mana bu yerda umumiy xonani hududiga ortiqcha devor bilan to'silmagan. Bu narsani yaxshi jihati, xos transformer mebellar bor, mana jihozlarni balki kerak emas vaqtda bu stolni bu yoqqa qo'yib, buni tekislab qo'yish mumkin. Yoki va hokazo buni devorga to'g'irlab taxlab qo'yish imkoniyatini beradigan mebellar mavjud. Mana mana bitta keyingi zonani yotoqxona zonasi bo'lsa, umuman devor bilan emas, balki mana bunaqa to'siq devor, yupqa parda devor desak ham bo'ladi. Shunaqalar bilan ajratish ham mumkin. Yana bitta ko'rinish bor. Bu ko'rinishda ko'rsatilyapti. Bu palma orqali shu tabiiy material, shu orqali mana bitta sanuzel ajratilyapti. Bu qaysi vaqtda qulay yapon texnologiyasida ishlatilishiga guvoh bo'lganmiz. Shu ulan texnologiyasida shu bambuk mana shunaqa ajratish yo'lidan foydalanishadi. Endi bu yengli modernizm, minimalizm ham qisman aloqador desak bo'ladi. Endi bu minimalizm turkiy ham bitta jihatlar bor. Bu modernizm, zamonaviylik ko'proq aks etgan ranglar uyg'unligi. Buni ko'proq ota-onalarni zonasida ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonada qo'llash maqsadga muvofiq bitta sanuzel bo'lsa balki maqsadga muvofiq bo'ladi. Buni yosh nuqtai nazaridan o'rganib chiqqan holda yana fikrlab ko'rish mumkin. Bu yerda umuman mutlaqo devor bilan emas, balki qisman to'siq devor bilan, yuk ko'taruvchi bo'lmagan devor bilan ajratish ham loftga o'xshab ketadigan dizayn. Mutlaqo loft emas, lekin shu konstruktiv shu elementlar ko'rinishi umuman shunaqa tipda ham bo'lishi mumkin. Bitta boyagi ko'rganimizdagi to'siq stellaj sifat kutubxona jihoziga o'xshagan bitta ajratilgan, bu yoqda zona, umumiy zona, suhbat zonasi, bu yoqda yotoqxona zonasi. Mana bitta yog'och materiallardan ishlangan parda devor ham bo'lishi mumkin. Bu boshqa hudud bo'lsa, bu yoqda oshxona yoki boshqa hudud bo'lsa, mutlaqo ajratish ham mumkin. Narsani inobatga olish mumkin. Bu yoqda umumiy hududdan ikkinchi qavati bilan bog'langan bog'lovchi element zina, ya'ni yodiki umumiy ovqatlanish zonasi bilan shunaqa oyna orqali ajratilgan, ya'ni tushib kelayotgan odam bu yoqda vizual his qiladiki boshqa zona bor, bunda sakrab o'tmaydi boshqa qilmaydi, chunki ovqatlanayotganda unda tushish balki noqulay. Endi bu endi yosh bolalarda ko'p kuzatiladi sakrash bitta anaqani. Buni ham o'ylab ko'rib o'zimizni mentalitetga moslab ishlab chiqsa bo'ladi. Bu ko'rinishda bolalar xonasi bo'lsa bu usulda ham foydalanish mumkin. Kattalar uchun ham balki bo'ladi, lekin parda oddiy bir kishi uchun mana shu yorug'likni tushishi, installyatsiya masalalari, boshqa narsa inobatga olganda bu ko'rinishda joylashtirish mumkin. Dars zonasi, mantiq, kitob o'qish, televizor ko'rish, bu nuqtalarni yosh nuqtai nazaridan ishlab chiqib ifodalash, ishlab chiqish ham mumkin. Umuman organik ko'rinishdagi patternlar, yuzalar bilan ham boshqa zonani, mana bittagi muloqot yoki ovqatlanish zonasini mana mana umumiy zonadan ajratish, shunaqa orqali ham vizual ajratish mumkin. Bittagi muhit mana mana bitta oyna bilan ajratilgan, adashmasam Xitoy yozuvlarida yozilgan. Bittagi transformer mebel
Adashmasam bu ham unda o'girilish xususiyatiga ega, aylanish xususiyatiga ega bo'ladi. Lekin shunaqa aylanish xususiyatiga ega mebellarni hisobga olish kerak, buni aylanish burchiga bo'ladi. Shuning uchun bo'shroq bo'lish kerak yoki suriladigan narsa bo'lish kerak, shu aylantirganda bemalol aylanib olish uchun bo'shroq hududdan bo'lish kerak bo'ladi. Taqsimlash xonalarni mana yorug'likni to'g'ri tushishi mana yotoqxona asosan uyda ishlab boradigan freelancerlar bor. Shunaqa internet orqali ishlagan insonlar bor. Shuning uchun ham vaqti vaqti bilan tez tez dam olib, mantiq ishlash imkoniyatini beradi. Endi asosan zamonaviy bu chet eldagi g'arb mamlakatlarida ommalashgan keng yoyilmadan foydalanish, lekin bizning hududda qisman yozimiz issiq bo'lganligi uchun ba'zi texnologiyalarda ozgina o'rganishimiz kerak bo'lgan jihatlar bo'lgani uchun hozircha keng yoyilmadan foydalanamiz, lekin uni devor qisman oynani moslab turib, buni ham taqsimlab o'zimizga moslashtirsak bo'ladi bu usulni ham. Balki umuman mutlaqo texnologiyasini olib kelib, mana shu anaqada ham loyihani ham ishlab chiqishimiz, foydalanishimiz mumkin. Oddiy pardalar bilan ajratish. Bu analogiya umuman balkon qismiga ham ko'pincha devorlarni olib tashlab, bu yoqda bog'lab qo'yishadi uyi. Konstruktiv devor bo'lmagan holatda bu qisman to'g'ri jihati bor, qisman noto'g'ri. Bu xona umuman keng bo'lsa mutlaqo kengdek tuyuladi, lekin bitta to'silgan muhit yo'qolib qoladi, bitta ajralgan muhit yo'qoladi. Bu ham mentalitetga moslanib ishlab chiqilganda to'g'ri bo'ladi. Umuman qaraganda yorug'lik tushish masalalari, ya'ni shu insolyatsiya masalalari, boshqa jihatlarni ham bitta ifodalangan yaxshi ko'zda tutilgan bunamatda kiyim kechak saqlash uchun garderob vazifasini ham o'tashi mumkin bitta. Oddiy parda devor bilan bo'lish orqali ham mana ishlab chiqilgan loyiha. Bu yoqda oynali devor tiplita adashmasam, bu yoqda mana mana shu parda bilan jalyuzi yoki shunaqa bilan bo'lingan. Bu ham o'ziga xosligi mavjud. Bitta asosan kichik payt sun'iy yorug'lik baribir interyer qismida, shuni unutmaslik kerak, kunni baribir yorug' qismi kunduzi bo'ladi. Kunduz kuni yorug'lik quyoshdan tushsa baribir inson ko'pincha faoliyati ishdan keladi, o'qishdan. Kechki payt sun'iy yorug'likka ehtiyoj judayam katta, uni ham me'yorini bilgan holda ishlatilgani yaxshi. Yana bitta masala, issiq va sovuq ranglar degan tushuncha bor. Masalan, oq ham sovuqroq rang hisoblanadi. Shuni teplый issiqroq rang qilsa, endi bu insonni loyihalanayotgan insonni buyurtmachini portretiga qarab shakllantiriladi. Oq ham yaxshi rang, lekin teplый rangda, sarg'ish rangda ham insonga shu kayfiyat bag'ishlaydi, emotsional estetik bir zavq bag'ishlashi mumkin. Shu narsani ham inobatga olgan yaxshi bo'ladi. Keyingi masala, keyingi ajratilgan muhit. Mana bu yerda ham moddiy shu yog'ochdan ishlangan podstavka bilan to'siq devor vazifasi deya ajratilgan. Yaxshi ajratish bu yoritishi, mana bu yerda ham past qismidan yoritish qo'llaniladi, yuqori qismidan. Umuman oq rangdan foydalanish unutmaslik kerak. Oynadan keyin eng yaxshi rang qaytaradigan, yorug'lik qaytaradigan rang bu oq rang hisoblanadi. Oq rang devorlarda, boshqa joyda foydalansa yorug'lik tarqalishi tezroq. Yana bitta narsa, qora rang yorug'likni yutadi. Qanaqa qo'llansa ham yorug'likni yutadi, tushgan yorug'likni o'zidan saqlab qoladi desak bo'ladi. Bu elektromagnit to'lqinlar uzunligi, shunaqa tushunchalar bor fizikada. Shu narsalarda batafsil yoritilgan. Bitta yog'ochdan organik ko'rinishda ifodalangan skandinavskiy usulga o'xshash uslubga qisman boshqa elementlar mavjud bitta. Bu rangga mana insonga o'ziga xos kayfiyat bag'ishlaydi. Yog'och materialdan foydalanish organik, bu insonni sog'lig'iga yaxshi, masalan beton boshqa anaqaligiga nisbatan
Yog'och zax boshqa narsaga nisbatan insonga foydali, zararli emas. Kamchiligi yong'in chiqish xavfi, boshqa faktorlari bor. Shu narsalar ham bor. Bu yerda ajratilgan zonadagi mana bitta kitob javoni, bu yerda garderob bo'lsa kerak, bu yerda uyqu zonasi. Bu yerda oyna ham berilgan bo'lsa kerak ichki tarafda, chunki yorug'lik qaytish qisman kuzatilyapti. Bu yerda oyna yopib qo'yish mumkin. Yaxshi g'oya. Mana bitta bo'sh muhit bor, mana bitta ovqat tayyorlash uchun zona, mana bitta yana balki bolalar uchun yuqoriga chiqib dam olish mumkin bo'lgan karavat o'rnatilgan bo'lishi mumkin. O'ziga xos, bu ham naqshli pattern, yuzatma ajratilgan bu zona. Umuman vizual tushuncha sifatida bunda bir qarashda o'ziga xoslik mavjud. Bu yerdagi umumiy xona zonasi bo'lsa, balki bu yerda bo'lishi mumkin. Mehmonni kutish zonasi, ovqatlanish zonasi bo'lishi mumkin. Oshxona qismi yopilgan bo'lsa, yo'q boshqa narsa ovqat tayyorlash tarqalmagan qilib ajratilgan bo'lsa, bu ham maqsadga muvofiq. Bu ham asosan kichkina yer maydoniga ega bo'lgan joylarda buni qo'llash ancha maqsadga muvofiq. Mana bu yerda rekalar bilan ham ajratilgan muhit, bu yerda uyqu zonasi, balki bu yerdan parda boshqa narsa bilan ham bu yerdan tush mumkin. Bu yerda ovqatlanish zonasi, bu yerda endi umumiy shu Yevropaga xos bo'lgan shu ovqatlar tayyorlangani uchun hidi tarqalishi boshqa mantiq ventilyatsion shaxta bo'lishi kerak shu atrofda, lekin o'ta qiyin tor joyda loyihalashdi. Buham maqsad muvofiq, lekin oshxona zonasi tarsoni shularni to'g'ri ajratish maqsadga muvofiq bo'ldi. Bu zona ham oyna bilan nima televizor, bu yoqda umumiy suhbatlashish zonasi yaxshi taqsimlangan. Bu yoqda yorug'likka yaqinlashtirilgan parda yo'q. Xona vertikal va gorizontal kengligiga bitta narsani unutishimiz kerak emas. Biz qo'llayotgan vertikal chiziqlar mana bunaqa parda bo'ladimi? U chiziqlar bizga xonani kengroq his qilishimizga sababchi bo'ladi, bizga shunaqa kengroq ta'sir qiladi. Endi gorizontal bo'lsa, bu kengligini ko'rsatib beradi bizga, kengroq qilib ko'rsatadi interyerda shu narsadan foydalanadi. Endi dinamika tushunchasi ham bor. Dinamika endi mana bunaqa ko'rinishda devorlarda bo'lsa, bu dinamikani xarakterini beradi. Bu ham o'ziga xos joylarda qo'llanilgan shijoatga boshlagan bir effekt berishi mumkin. Bitta naqshlardan foydalanilgan. Bu yoqda endi ranglar bilan ajratilgan zona, mana bitta ovqatlanish zonasi, bu yoqdagi umumiy zona bilan mana ranglarni, bu yoqda naqshli, bu yoqda o'zi seriya shu anaqa rangni o'zi, kul rangni o'zi, bu yoqda keyin naqshli, bu yoqda ovqatlanish zonasi boshlanadi. Bu psixologik bundan ta'sir qiladigan effekt hisoblanadi. Bu art deko uslubiga xos ko'rinish, ya'ni quyoshni bundoq tarovatini ko'rsatadigan bir effekt. Mana bu yerda ham ko'zga tashlanish uchun sap-sariq rang ovqatlanish zonasini mana ajratilgan vizual tarzda. Inson shunda qaraganda bu zona demak alohidaligini his qiladi, tushunchaga ega bo'ladi. Mana bu zona ham mana yodumumiy zona, metamorf zonasi, bu yerda televizor joylashtirilgan bo'lishi mumkin. Bu tarafda umuman bu ham yaxshi, yomon emas loyiha. Bu yerda ham ajratilgan mana mana bitta mebel masalasida ham mana mana bitta kitoblarni joylashtirgan. Bu yoqda tortma sifatida bo'lishi mumkin, shuning ichida garderob sifatida foydalanilgan kiyimlar, boshqa narsalar saqlanishi mumkin. Mana mana bitta ham ancha foydali bo'lishi mumkin jihozlarni saqlash uchun. Bu muhitda ham endi patologlar asosan shift ko'rinishi mana muhitda ajratib turgan mana bo'laklarga ajratib turibdi. Bu zona bunaqa degandek
shift orqali ham tushuncha berish mumkin odamlarga vizual muhitni ajratish uchun. Ranglar orqali ajratish, bitta stol berilgan, o'ziga xos shaklda bu yerda oyna muhitni ajratilgan, ovqatlanish, televizor tomosha qilish, shunaqa zona yorqin ranglardan foydalanilgan. Bitta tabiiy ekostil mas jonli muhit tabiiy muhit xosligini yashil ham chiroyli. Endi umumiy ko'rinishi bizda konsepsiya ishlab chiqayotganda chizib olishimiz mumkin bo'lgan anaqa birinchi shu devorlarni chizib olamiz. Har qanaqa loyihani birinchi portret masalan kim o'zingiz uchun xosmi, agar o'zingiz uchun qo'yotgan bo'lsangiz nimani xohlaysiz, shu yotoqxona bu yerda bo'lishini, u bu yerda bo'lishini shunaqa tushunchalarni tushunib olgandan keyin keyingi anaqa masala sifatida ishlab chiqish bo'ladi, chizib olinadi qanaqa muhit bilan ajratiladi. Bu yerda ham shu yerdagi polosni palos yoki boshqa kafel bilan ajratish uchun shunaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin. Bu yerda zonalarni bunaqa taqsimlash mumkin, oynalarni qayerga joylashishi, umumiy tushunchalar. Mana bu yerda qo'llarni ham biz aytib o'tgan patologdagi ko'rinish, manba yorug'likni ko'proq tushadigan, masalan kitob o'qish boshqa zona bo'lgani uchun yorug'likni ko'proq tushirish mumkin. Mana mana bitta biz ko'p harakatlanmagan zonada, ovqatlanish zonasida mana buni shiftdan tushayotgan lampochkani uzunligini atigini pastroqga tushirish mumkin, chunki stol bo'lgani uchun inson betidan ko'p harakatlanmaydi. Ko'rish uzoqligini ham albatta inobatga olish kerak, televizor hajmiga qarab buni standartlari mavjud ergonomik jihatdan. Bitta ham shu anaqadan foydalanilgan yog'och orqali ajratish yodim ajratilgan. Umuman psixologik jihatdan tushuncha bera oladi insonga, mana shu foydalanish bo'yicha bir tahliliy mulohaza qilishga undashi mumkin effektda, vizual effektda shakllantirishda muhim o'rin tutadi. Mana mana shunaqa ko'rinishlarni ko'p taqdim etish, ko'rsatish. Bu yerda loft stiliga xos mana bitta g'isht fakturasida qoldirilgan, bu yerda yog'och, bu yerda ham zonaga ajratilgan mana bitta ovqatlanish zonasi bo'lishi mumkin, televizor tomosha qilish. Bu talabalar uchun, balki shu istiqomat qilgan kvartira uchun o'ziga xos bo'lishi mumkin. Masalan televizor ko'rib taomlanishi mumkin, mana bitta mustaqil shu televizor ko'rishi mumkin. Bu ko'rinishda ham shu rangda vizual tarzda monoxrom mana mana bitta o'ziga xos effektlar, mana mana bunaqa rasmlardan foydalanilgan, bu ham o'ziga xosligi mavjud. Bitta ham zonalar shu ko'rinish bilan kafel yoki boshqa narsa bilan ajratish mumkinligini bu yerda ham ko'rsatib turibdi. Hududda ajratish degan oyna bilan ajratish, bu yerda vizual kengaytirish uchun shunaqa super grafikaga o'xshash rasmlardan foydalanish mumkin. Umuman bundoq qaraganda xonalarni rang bilan ham biz mana bunaqa usulda taqsimlab bir fikrlab ko'rishimiz mumkin. Mana masalan kirish, vhodniy, kommunikatsionniy, kommunikatsiya tizimlari o'tkaziladi. Mana bitta общение zonasi, mana bitta rangga qarab berilgan. Mana bitta uyqu zonasi, mana bu yerda balkon ham berilgan. Oynali. Hop, bu yerda bolalar zonasi, mana bu yerda gigiyena zonasi, sport zonasi, qanaqadir trenajyorli uskunalar o'rnatilishi mumkin. Bu ham ergonomikadan kelib chiqib, barcha ma'niy boshqaruvchilik qilish uchun shu narsani, zonani ham to'g'irlab joylashtirish mumkin. Ovqat tayyorlash zonasi bu yerda bo'lishi mumkin. Hop, xraneniya saqlash, ya'ni shkaf, o'sha boshqa garderob, o'sha narsalar bo'lishi mumkin. Umuman zonalarga ajratishdir, shu narsalarga ahamiyat berib, birinchi ishlab chiqiladigan narsa insonni shu faoliyat turi bilan nima bilan shug'ullanadi. Masalan arxitektor bo'lsa shu chizmalarni qayerda chizadi, qorong'i xonami yorug'mi, svetni qanchalik bo'lishini yaxshi ko'radi, kunduz kun ishlaydimi,
kechqurunmi odatda kechqurun tinch holatda ishlash mumkin qo'shimcha sifat buni ham inobatga olish kerak umumiy bizani bugungi shu mavzuim shundan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat agar nodir arxitekt o'zbekiston kanaliga a'zo bo'lsanglar shu podpisatsiyani bosib qo'ysanglar yangi videolar chiqsa shu youtube kanalda уведомленияni knopkasini bosib qo'ysanglar прямой sizlarga borib turadi bemalol yangi narsalarni shu yangi mavzularni videolarni joylaganda sizlarga borib turadi telegramda ingliz tilida 3 yozuv bilan 3D real arxitektura keyin yana bitta ikkinchi kanalim nodir arxitekt mana mana bu 11 chetida turibdi nodir arxitekt O'zbekiston yanqasidan olingan UZB deb yozsanglar telegramda kanal ochiladi asosan yerda kitoblar yangi shu manbalarni shu telegram kanalda ham yoritib boraman e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'linglar.